ATA Animation Studio taqdim etadi. Al-Azhar Islom tadqiqot akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari asosida. Allohning habibi Muhammad. 1-fasl, 19-qism. Allohim, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga o'z xilming, ilming, kalimalaring va ne'matlaring qadar salovat va salomlaring bo'lsin. U zot sallallohu alayhi va sallamga osmonlar u yerni hamda arshingni to'ldiradigan miqdorda salovatlar yog'ilsin. Yana 7 osmonda yaratgan va qiyomat kunigacha yaratadigan maxluqotlarning adadicha har kuni 1000 marotabadan salovatlaring yog'ilib tursin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z qavmlarining iymonga kelishidan umidlarini uzgach Toif shahriga yo'l oldilar. Payg'ambarimiz toifliklarni islomga da'vat qildilar, lekin ular qabul qilishmadi. Bizdan nima istaysan? Qani ket bu yerdan, yo'qsa seni o'ldiramiz. Ular payg'ambarimizga tosh otib haydadilar. Hattoki muborak oyoqlardan qon oqdi. Xavf-xatardan xoli bo'lgach Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday duo qildilar. Allohim, ey rahimlilarning eng rahimlisi, quvvatim zaifligidan, chora tadbirim ozligidan, odamlar oldida xo'rligimdan o'zingga nola qilaman. Sen zaif hollarning parvardigorisan, sen mening Robbimsan. Meni kimga tashlab qo'yibsan? Menga xumrayadigan begona kimsagami? Yoki mendan ko'ra ko'proq quvvat berganing dushmanimgami? Agar menga g'azab qilmasang-ku, bularga parvo qilmayman. Lekin ofiyatingga juda-juda muhtojman. Zulmatlarni yorituvchi hamda dunyo va oxirat ishlarini salohiyatli etguvchi karamli yuzing ila g'azabingga giriftor bo'lishdan, qahringa uchrashdan panoh so'rayman. Ey Robbim, o'zing mendan rozi bo'lgin. Sendan o'zga hech qanday kuch-quvvat yo'q. Ey Addos, uzumdan bir bosh olib, anavi odamga olib borib ber. Marhamat, mana bu uzumdan yeng. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga tashakkur aytdilar. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam
Bismillah dediler. Xudo haqqi. Bunday gaplarni bu yerlarning odamlari hech ham aytishmaydi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam undan o'zing qayerliksan, dining nima ey Addos deb so'radilar. Nasroniy dinidaman. Naynavo yurtidanman. Nabiy sallallohu alayhi va sallam solih inson Yunus ibn Mattoning yurtidan ekansan-da dedilar. Yunus ibn Mattoni siz qayerdan bilasiz? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u mening birodarimdir. Payg'ambar bo'lgan. Men ham payg'ambarman dedilar. Xo'jayin, anavi kishi yer yuzidagi eng yaxshi insondir. U menga payg'ambardan o'zga hech kim bilmaydigan ishlar haqida so'zlab berdi. Nabi sallallohu alayhi va sallam g'amgin holda yo'lda davom etdilar. Rasulullohning tepalarida bir bulut u zotga soya solib kelayotgan edi. Qarasalar, Jabroil ekan. Rasulullohga nido qilib, "Albatta, Alloh qavmingiz sizga aytgan gaplari va qilgan ishlarini bilib, tog'lar farishtasini huzuringizga yubordi. Unga istagan narsangizni buyuring," dedi. Tog'lar farishtasi ham Rasulullohga salom berdi va "Ey Muhammad, shunday. Agar xohlasangiz, ularning ustiga ikki tog'ni bostirib, yer bilan yakson qilib yuboraman," dedi. Rahmat elchisi bo'lgan Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Yo'q. Alloh taolo ularning avlodlaridan yolg'iz Allohga ibodat qiladigan, unga hech narsani shirk keltirmaydigan zurriyotlar chiqarishini umid qilaman," dedilar. "Biz seni olamlarga faqat rahmat qilib yuborganmiz. Muhammad rahmat va hidoyat elchisidir. Allohning nazdida bir begunoh insonni o'ldirish Ka'bani buzishdan ko'ra ulkanroq jinoyatdir." "Ha, Muhammad rahmat va hidoyat elchisidir. Allohning nazdida bir begunoh insonni o'ldirish Ka'bani buzishdan ko'ra ulkanroq jinoyatdir." Nabiy sallallohu alayhi va sallam Toifdan Makkaga qaytib kelayotganlarida tun yarmida namoz o'qiy boshladilar. Bir guruh jinlar o'tib ketayotib payg'ambarimizga quloq soldilar. Namozni tugatganlaridan so'ng jinlar u zotga iymon keltirdilar va qavmlarni ham ogohlantirish uchun ortga qaytdilar. "Va sen tomondan bir guruh jinlarni Qur'on eshitishga burganimizni esla. U Qur'on eshitishga hozir bo'lganlarida jim quloq solinglar," dedilar. Qachonki qiroat oxirlaganda o'z qavmlariga ogohlantiruvchi bo'lib qaytdilar. Ular, "Ey qavmimiz, biz Musodan keyin tushirilgan o'zidan avvalgi narsa kitoblarni tasdiqlovchi haq dinga va to'g'ri yo'lga hidoyat qiluvchi kitobni eshitdik. Ey qavmimiz, Allohning da'vatchisiga javob bering va unga iymon keltiring. U sizlarning gunohlaringizni
mağfirat qilar va alamli azobdan saqlar. Ahqof surasi 29-31 oyatlar. Nabi sallallohu alayhi va sallamga qavmlardan ko'p aziyat yetdi. Hatto sahobalar ham Allohning nusratini kutishar. Bu kun qachon kelarkin deb bir-birlaridan so'rashar edi. Agar dinimizga qaytmasangiz, sizlarni ming turli qiynoqlarga solamiz. Nabi sallallohu alayhi va sallam Ka'bada edilar. Huzurlarga Habbob ibn Arab Qurayshning zulmidan shikoyat qilib keldi. Ey Allohning rasuli, Allohga duo qilsangiz bo'lmaydimi? Nabi sallallohu alayhi va sallam o'tirib oldilar. Ikki yuzlari qizarib ketdi va sizdan oldin o'tganlarning go'shtlari va paylari temir taroq bilan suyagidan ajratib olinsa ham dinlaridan qaytmas edilar. Shubhasiz Alloh bu dinni kamoliga yetkazacak. Ana shunda kishi ulovda sanodan hazaraf maftgacha Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmay boradigan bo'ladi. Lekin sizlar shoshilmoqdasizlar xolos, dedilar. Mana bu inson Abu Zar G'iforiydir. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqlarida eshitgach, u zot keltirgan din bilan tanishish istagida yo'l oldi. Abu Zar G'iforiy Ali ibn Abu Talibning yonidan o'tib ketayotganida Ali roziyallohu anhu, siz bu yerlikka o'xshamaysiz, dedilar. Ha, shunday. Ali roziyallohu anhu undan bu yerlarga nega keldingiz, qanday yumushingiz bor deb so'radilar. Agar hech kimga aytmayman deb so'z bersangiz, aytaman. Ali roziyallohu anhu, so'z beraman, dedilar. Eshitishimcha, bu yerda bir kishi o'zini payg'ambarman deb da'vo qilayotgan ekan. U bilan gaplashib ko'rish uchun akamni jo'natgandim. Lekin undan qoniqarli javob ola olmadim. Shu sababli o'zim u bilan uchrashay deb keldim. Sizni o'zim boshlab boraman. Qayerga yursam, ortimdan yuring. Agar sizga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan biror kimsani ko'rib qolsam, oyoq kiyimimni to'g'irlagan kishi bo'lib devor tagida to'xtab turaman. Siz esa yo'lingizda davom etaverasiz, dedi. Abu Zar G'iforiy Nabi sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kirdi. Menga islom haqida so'zlab bering. Nabi sallallohu alayhi va sallam Abu Zarga islom dini haqida so'zlab bergach, Abu Zar musulmon bo'ldi. Guvohlik beraman, Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Nabi sallallohu alayhi va sallam unga: "Ey Abu Zar, bu ishni sir saqla. Yurtingga qaytib bor. Bu din zohir bo'lganda qaytib kelasan", dedilar. "Sizni haq ila yuborgan zotga qasamki, buni hammaga baralla e'lon qilaman." So'ng musulmon bo'lganlarni barchaning oldida e'lon qilish uchun chiqib ketdilar. Ha, Nabi sallallohu alayhi va sallamning huzurlaridan chiqib, mushriklarning yoniga bordi. Ey Quraysh jamoasi! Men Allohdan o'zga haq iloh yo'qligiga va Muhammad Allohning quli va elchisi ekanligiga guvohlik beraman.
nimalar deyapti? Manavi dindan qaytganini ushlab o'ldiringlar. Hammalari unga tashlanib, do'pposlay ketdilar. O'ldirib qo'yishlariga bir baxya qoldi. Abbos va Ali roziyallohu anhumolar uni qutqarib qolishdi. Abbos roziyallohu anhu ularga qarata, holingizga voy bo'lsin, g'iforlik insonni o'ldirmoqchimisizlar? Axir tijorat karvoningiz g'ifor orqali o'tadi-ku, dedilar. Shundan so'ng ular tarqalishdi.